Azad Nazar, men Sarvar Usman. 27-ci yılda Uzbekistan'daki Qatar nashrlar andijonlik bir boy tadbirkorning o'z joniga qasd qilgani to'g'risida xabar qildi. Aynan, o'z joniga qasd qilgani to'g'risida. Bu haqda xabar bergan saytlar tadbirkor o'z joniga qasd qilganini o'z ko'zlari bilan ko'rgan emas. Ular bu xabarni Bosh prokuratura matbuot kotibiga tayanib xabar qildi. Xabarlarda andijonlik 46 yashar tadbirkor o'z joniga o'zi qasd qilganiga ishora qiluvchi bironta ham unsur yo'q. Biroq boshqa bir o'zbekistonlik yigitning oliy sud majlisida o'z ustiga benzin quyib yoqmoqchi bo'lganini majlis ishtirokchilari ko'rgan. Shu haqda ham bugun gaplashamiz. Bugun yana O'zbekiston musulmonlari idorasi mas'ul xodimi Abror Muxtarali atrofida bo'layotgan mojarolarga ham to'xtalamiz. Bu mojarolar yuzasidan bittagina savolim bor. Savollarimga esa bugun Inson huquqlari izchilik jamiyati raisi jurnalist Abdurahmon Tashanov javob beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdurahmon, bir soat oldin Bishkek safaridan qaytganingizdan xabarim bor. Safar haqida ham aytib berarsiz, biroq gapni O'zbekiston prezidenti ma'muriyati yangiliklaridan boshlamoqchiman. 26 yıl kechga yakın Komil Allamjonov prezident ma'muriyati boshlig'i o'rinbosari lavozimiga tayinlangani ma'lum bo'ldi. 27 iyul ertalab e'lon qilgan bayonotida Allamjonov shu paytgacha egallab kelgan lavozimi mass-mediani quvvatlash jamg'armasi vasiylik kengashidan ketganini e'lon qilar ekan dedi. Bizning fondimizga tez kunlarda yangi rais tayinlanadi va o'ylaymanki, so'z erkinligi va ochiqlik siyosati yanada yuqori darajaga ko'tariladi. Chunki davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytganda, bu islohotlar faqat oldinga yuradi, ortga qaytmaydi. Shuning uchun ham men barcha bloger va jurnalistlarni yanada faollikka, o'z ustilarida ishlab, xolis axborot tarqatishda davom etishlariga chaqirib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Allamjonov yangi lavozimda jamoatchilik fikrini o'rganish va axborot siyosati masalalari bilan shug'ullanadi. Abdurahmon, Allamjonov bu sohada dirijor bo'ladimi yo sinoptik bo'ladimi? Bilasmi, Sarvar aka, bu yerda ham dirijor, ham sinoptik deb aytishim mumkin, chunki bu birinchidan bu odam sohaga begona emas va men qaysidir jihatdan, masalan, shaxsini juda haligida o'zim qushlamasam-da, lekin masalaga to'g'ri yondashib, odamni masalan to'g'ri lavozimga qo'yilganligini e'tirof etishim kerak. Buni sabablari bor. Sababi birinchidan Allamjonov jamoatchilik uchun ancha-muncha ochiq va jamoatchilikka yaqin odamlardan bittasi. Birinchidan, ikkinchidan biz doim nisbiy olamiz, ya'ni o'tmishdagi o'sha matbuotga mas'ul bo'lgan haligi voizlar bilan u kishini solishtiramiz. Aytaylik, masalan, shu paytgacha, masalan, Karim zamonida ham aytaylik, masalan, shartli ravishda Mirziyoyev zamonida ham masalan aytaylik, mana shu matbuot xizmatini jamoatchilik bilan aloqalarni bevosita Xayriddin Sultonov boshqarib kelgan bo'lsa, ikki jumla masalan jamoatchilik bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa qilganligini bilmaymiz yoki jurnalistlar bilan ko'rishganligini bilmaymiz. Lekin Komil Allamjonov har holda bahslashsa ham yoki qanaqadir darajada o'zini bir qarshi fikrlarini bildirsa ham har holda jamoatchilik bilan muloqot qiladi. Hatto masalan xorijiy matbuotda ham chiqadi, xalqaro tashkilotlar bilan ham juda ochiq gaplashadi. Albatta, endi u odamni o'sha faoliyati, ya'ni kommersiya faoliyati, tijorat faoliyati haqida ko'p gaplar yurardi. Mana hozir o'zlari aytdi, ya'ni aytdiki, men hamma o'sha bizneslarimni boshqalarga topshiraman dedi. Bu odam demak yashirayotgani yo'q, bu odam qanaqadir nima qilayotgani yo'q. Menimcha bu yerda ko'zlangan maqsad, endi meni dastlab o'sha nimani xabar eshitgandan keyin dastlab haligi qilingan nima deydi, xayolimga kelgan narsa shu bo'ldiki, Komil Allamjonov o'sha prezident olg'a surayotgan, masalan aytaylik, men orqalaringda turibman, blogerlar jonlaninglar degan bir haligi kampaniyani davom ettirish nuqtai nazaridan keldi. Buni
bir tomondan prezidentning imijini ko'tarishlik ham tushunish mumkin, lekin ikkinchi tomondan qanaqadir bir prezident nimandir xohlayapti va shuning uchun atrofiga odamlar yig'yapti deb tushunish ham mumkin. Abdurahman, nima bo'lgan taqdirda ham qarang, mana Allamjonovni bu lavozimga kelishidan masalan shu paytgacha matbuotni Xayriddin Sultonov nazorat qilib kelgani aytilardi-da, endi Xayriddin Sultonovni yuki yengillaydi deganimi bu? Bu yük yengillaydi degani emas. Endi bu odamlar sekin-sekin asta chetga chiqadi degani deb o'ylayapman. Chunki kim hozir jamoatchilik bilan aloqa qiladigan bo'lsa, kim ijtimoiy tarmoqlar bilan, ommaviy axborot vositalari bilan alohida nima deydi, aloqa qiladigan bo'lsa yoki trendga chiqadigan bo'lsa, menimcha o'sha xalqni, jamoatchilikni, davlatni, hukumatni nazarida ham hatto shu odam birinchi deb o'ylayman. Shuning uchun menimcha endi o'sha sultonovlarni sekin-sekin o'sha nima deydi, lavozimlardan ketadigan, pensiyalarga chiqadigan, dam oladigan payti bo'ldi deyman. O'zi men nima deydi, xarakterimda endi davri keldi, endi mana shunaqa edi, kutilgan edi degan gaplarni juda yomon ko'raman. Chunki hamma narsa o'sha o'tmish, kelajak, o'rta bir nima bilan hammasi bog'liq bo'lishi kerak, uzviy bo'lishi kerak. Shu nuqtai nazardan men endi qisqa qilib aytadigan bo'lsam, o'sha sultonovlarni, o'sha sultonning qo'lida yana bir ikkita o'sha eski haligi nima deydi, davrlardan qolgan bir haligi odamlar bor. Ularni menimcha ketadigan payti keldi. Menimcha matbuotga hukumat biroz yaqinlashadi. Endi bu masalan foydali bo'ladimi yoki nima deydi, jilovlash nuqtai nazardan bo'ladi, bundan qat'iy nazar mana shunisi quvonchli hodisa. Ha, nima qisqa qilib aytaman dedingiz, men ham bu mavzuni qisqa qilmoqchiman. Sizga bergan savollarimni Komil Allamjonov bilan tez kunlarda o'tkazadigan suhbatimda uning o'ziga bermoqchiman. Tez kunlarda o'tkazadigan suhbatimning deb ishonch bilan aytayotganim bejiz emas albatta. Chunki Komil Allamjonov shu paytgacha Ozod nazarda 2 marta mehmon bo'lgan, barcha savollarimizga javob bergan. Komiljon, gaplarimni suhbatga taklif sifatida qabul qiling. Hozircha esa sizga yangi lavozimda muvaffaqiyatlar tilayman. Abdurahmon, bundan 1 yil muqaddam 2021-yilning 26-iyunida Oliy Majlis Senati matbuot xizmati O'zbekiston Respublikasining davlat tili to'g'risidagi qonuniga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasini ma'qullagani to'g'risida xabar qilgan edi. Senatdan oldin qonunga binoan bu qonun loyihasini Qonunchilik palatasi qabul qilgan. Bu hujjatning taqdiridan xabaringiz bormi? O'sha qonun imzolanganmi, yo'qmi xabaringiz bormi? Xabarim bor. 2021-yilda Senatda bu qonun hujjati tasdiqlangan edi, lekin biz o'sha paytda ham bir muncha tanqidiy mulohazalar bildirilgandi. Ya'ni davlat tili to'g'risidagi qonun amalda o'sha davlat yurituvi, jamoatchilik o'rtasidagi yoki idoralar o'rtasidagi biraligi nima deydi, ehtiyojlarni qondira olmaydi degan bir tanqidiy yondashuv bilan nima qilgan edik. Endi kecha endi eshitib qoldim, endi albatta siz hozir gapirsangiz kerak, bu qanaqadir qonun yo'qolib qolibdi degan narsalar paydo bo'lyapti. O'sha prezidentga imzolanish paytida yo'qolib qolibdi yoki shunaqangi har xil gaplar paydo bo'lyapti hozir. Endi men juda hayronman, ajablanyapman, nega bunaqa bo'ladi. Masalan aytaylik, o'zi reglament bor, o'zi nima deydi, protokollar bor, bunga ko'ra o'sha qonunchilik palatasida yoki senatda tasdiqlangan qonunlar albatta prezidentga tasdiqlash uchun beriladi va bu tasdiq yo'qolib qolganidan juda hayronman. Endi buni o'sha qonun loyihasi avval qonunchilik palatasi ma'qullagan, keyin senat tasdiqlagan va birgina prezident imzolashi qolgan, prezident imzolagandan keyin kuchga kiradida hujjat chindan ham o'sha yo'qolib qolgani, esdan chiqib qolgani to'g'risida tarmoqda blogerlar bong ura boshladi va shundan men e'tibor berdim bu masalaga. Davlat tili to'g'risidagi qonunga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi taqdiriga qiziqishim mana shundan. Bu masalani boshidan buyon yaqindan kuzatib kelayotgan jurnalist Ilyos Safarov 24-iyulda Facebook'ida mana bu xabarni e'lon qildi. Bir yil avval rosa qidirganmiz va senatorlar qayerdaligini eslolmagan davlat tili to'g'risidagi qonunning yangi tahriri
qayta ko'rilmaydigan qilib qonunchilik palatasi arxiviga uloqtirilgan ekan. O'zi nogiron tug'ilgandi, shundan ham qo'rqishibdi. Ilyosning yozishicha tilga oid yana bir qonun loyihasi bedarak yo'qolgan. Esingizda bo'lsa, davlat tili ish yuritish ta'minlamaganlik uchun mansabdor shaxslarga javobgarlik belgilash to'g'risidagi qonun loyihasi ham Regulation.gov.uz'da joylashtirilgandi. 17.095 edi raqami. Qidirsam, shu loyihaning taqdiri davlat tili to'g'risidagi qonunning yangi taqdiridan ham alamli tugagan ekan. Shunchaki bedarak yo'qolgan. Abdurahmon, nega shunday? Nega bedarak yo'qolib qolyapti qonunlar? Juda qiziq, endi men o'ylardim Sarvar Usmonning hamma savollarga javob beraman deb, lekin men hozir bu savolingizga javob berishim juda qiyin, chunki haqiqatan ajablanarli, hali yuqorida protokollar, qonun qoidalar umuman qonunchilikda o'sha hali nima deydi, matbuotga e'lon qilish bilan bog'liq jarayonlar bo'yicha muayyan tartib qoidalar bor. Endi bu juda ham g'alati. Masalan, aytaylik, kimdir olib uni masalan uloqtirib yuborishi yoki bo'lmasa prezidentga qo'l imzo chektirishdan oldin uni yo'qolib qolishi nihoyatda ajablanarli voqea. Bu birinchidan. Ikkinchidan, agar davlat tili to'g'risidagi qonun hujjatlariga haligi munosabatimni so'raydigan bo'lsangiz, Ilyosbek juda ham to'g'ri yozibdilar. O'zi juda nogiron qonunida, o'zi nima deydi, juda bo'sh, zaif qonunida. Men hali yuqorida aytganimdek, u o'sha davlat boshqaruvi idoralararo munosabatlar o'sha ish yurituvga oid to'liq vaziyat qamrab ololmas edi va bu qonunni qabul qilingan bilan ham ijrosini ta'minlash nihoyatda qiyin edi, chunki O'zbekistonda hozir o'tgan safargi nimada ham aytdim, konstitutsiyaviy haligi islohotlar bilan bog'liq siz bilan suhbatimizda ham aytdim, davlat tili masalasi nihoyatda og'ir, chunki birinchidan eng yuqoridagi rahbarlar, undan quyi pog'onadagi rahbarlar juda ko'pchilik o'sha haligi rus zamoni, o'ris zamonida shakllangan, sovet zamonida shakllangan, tilni mukammal bilmaydigan ko'pchilik mutaxassislar va prezidentni farmonlari, vazirlar mahkamasining qarorlari, juda ko'p hujjatlar hali ham rus tilida qilinib, keyin o'zbek tiliga tarjima qilinadi. Tarjima qilinganda ham juda tushunarsiz, biz ko'pincha haligi bahsli masalalar bo'lib qolgan paytda qonunni ko'pincha originalga qaraymiz, ya'ni ruschasiga qaraymiz. Men originalga deganimga Abdurahmon, bu masalani keng bir boshqa jihati meni aynan shu davlat tili to'g'risidagi qonunni takomillashtirishga qaratilgan ikkita qonun loyihasi bilanni taqdiri qiziqtiryapti va buni sababi o'sha davlat boshqaruvida hozirgina siz aytganingizdek rus tillilar ko'pchilikni tashkil qilishi bilan bog'liqmi yoki bu Toshkent Moskva munosabatlari bilan bog'liqmi? Endi Toshkent Moskva munosabatlari bilan bog'liq deb o'ylamayman. Chunki Moskva birinchidan O'zbekistonda ish yuritishga rus tilini aralashtirish yoki bir nima deydi, bunaqa narsalarga birinchidan muhtoj emas. Rossiyada endi Rossiya muhtoj emas. Ikkinchidan o'zi menimcha rahbarlarimiz o'zida shunga xohish bor. Chunki juda ko'p amaldorlar bilan gaplashishga to'g'ri keladi, rasmiylar bilan gaplashishga to'g'ri keladi. Ular ko'p hollarda rus tilida muloqotda bo'lishadi. Rus, masalan, aytaylik, 10 ta majlis ishtirokchisi o'zbek bo'lsa, bitta odam o'zbek tilini tushunmaydigan bo'lsa, ya'ni o'ris bo'lsa, albatta majlisda o'ris tilida bo'ladi. Hozir ham, ilgari ham shunaqa, mana keyingi paytlarda mana xalqaro darajadagi yig'inlarda endi masalan o'zbek haligi tarjimonlar qo'yiladigan bo'ldi. Men bugun bitta xalqaro seminarda ishtirok etib keldim. Hali siz yuqorida aytdingiz, bu Birlashgan Millatlar Tashkilotini o'sha bir haligi tegishli ma'ruzachisini seminari edi. Shu yerda birinchi marta hali chet elga chiqib o'zbek tilida tarjima qo'yilganligini ko'rdim. Ya'ni sinxron tarjimada o'zbek tilida ketayotganligini ko'rdim. Men albatta tarjimani sifati, o'sha qonun hujjatlarini o'zbek tiliga o'girilganligini sifati, bular boshqa narsalar, lekin birinchi marta xalqaro doiralarda hozir o'zbek tili o'sha xalqaro majlislarda o'zbek tili sinxron tarjimalari qo'yilyapti, tarjimonlari, lekin O'zbekistonning o'zida masalan qonunni yo'qolib qolishdan tashqari aytaylik masalan o'zbek tiliga amal qilinmasligi, endi bu uncha meni ajablantirayotgani yo'q, chunki men shu bir majlislarda o'zim jonli ishtirok etib ular bilan
muloqotlar olib boryapman Sarvar aka. Sizni ajablantirmayotgani ajablantirarli hodisa. Bu Ozod Nazar Abdurahmon Tashanov bilan gaplashyapmiz. Abdurahmon, endi boyagi suhbat boshidagi masala. Andijonlik 46 yashar yigit, endi men majburman ismini aytishga, chunki hamma nashrlar aytib bo'ldi, hamma nashrlar yozib bo'ldi, hatto videolarda aytildi, Rahmiddin Mirzayev degan yigit. 46 yashar. Andijondagi eng boy yigit deyishyapti. Va hamma nashrlar bir xilda yozyaptiki, o'z joniga qasd qildi va buni Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinov tasdiqladi deyapti. Men Hayot Shamsiddinovni Telegram kanaliga kirdim, ko'rmadim bunday xabarni, rasmiy xabarni. O'sha o'z joniga qasd qilganini tasdiqlovchi yoki ishora qiluvchi biror narsa bormikin deb. Bosh prokuratura saytiga kirdim, yangiliklar lentasida yo'q. Men hayron bo'lyapman, qanday qilib Bosh prokuratura matbuot xizmati mana shunday xabar bersa, o'z joniga qasd qildi deb. Bu birinchidan uzul kesil hali oddiy bir aytaylik, bilmayman, har bir odam odamu, lekin bu Andijondagi eng boy tadbirkor ekan. Hali bir tekshiruv o'tkazmasdan turib, tergov o'tkazmasdan turib, chindan ham o'z joniga qasd qilgani to'g'risida ekspert xulosasi chiqmasdan turib, bu bir. Ikkinchi tomon, ikkinchidan yana u kishini ism familiyalarini ham berishyapti. Buni qanday tushunish mumkin? Bilasizmi Sarvar aka, men endi andijonlik birikta faollardan eshitdim, endi o'zi osilgan holda topilganligi uchun osilgan holda topildi deyiladi. Osilgan holda topildi deyiladi. U bir osib qo'ygandir. Kim ko'ribdi uni? O'zini o'zi osib qo'ygan. Men shuni so'rayapman. Ha, e'tirozlaringizda juda jon bor. Haqiqatdan, masalan, odatda, masalan, O'zbekistonda har holda men tergov ishlari, jinoyat qidiruv faoliyati bilan bog'liq kishilar bilan ko'p gaplashib turaman. O'sha birinchi holat qayd etilganda, ya'ni o'sha holatni birinchi qayd etish degan qonunchilikda, jinoyat protsessual qonunchiligida bir hodisa bor, o'shandan kelib chiqib birinchi versiya e'lon qilinadi, ya'ni tergov versiyasi va jinoyat qidiruv versiyasi keyinchalik boshqa sabablar o'rganilishi mumkin. Masalan, shaxsi o'sha telefonlari o'rganiladi, qarindoshlari so'roq qilinadi, oxirgi marta kim ko'rganligi e'lon so'roq qilinadi. Endi O'zbekistonda ko'p bunday holatlar bo'ladi. Masalan, xususiy holatlar bilan o'sha tadbirkor bo'ladimi yoki juda bir jamoatga taniqli shaxslar bo'ladimi? Bular o'rtasida shunaqangi hodisalar tez-tez bo'lib turadi. Endi buning sabablari masalan, rashk tufayli bo'ladi ba'zan juda ko'p hollarda, yoki bo'lmasa bir depressiya tufayli bo'ladi yoki kimlardandir munosabatlar ham bo'ladi. Masalan, men o'zim bitta bir hodisani mana yaqinda jamiyatimizga bir haligi shikoyatchi keldi. Bu odam o'sha Anvar Jabborovni o'ldirganlikda ayblangan, ya'ni hozir Qashqadaryodagi koloniyada saqlanayotgan odam. Ya'ni Anvar Jabborov bu O'zbek konsert birlashmasining raisi, madaniyat vazirining o'rinbosari edi. Taniqli o'zbek shoiri, xalq shoiri Jumaniyat Jabborov o'g'li edi. Mana shu hodisa bo'yicha dastlab ma'lumot berilganida o'sha bir qotillik qurboni bo'ldi deb qo'yilgan edi. Lekin aslida hozir jinoyat ishini materiallarini mana ko'rib chiqyapmiz. Jinoyat ishi materiallarini ko'rib chiqish jarayonida u odam o'sha bitta katta korrupsion o'sha doirada harakatlanganligi, juda uzoq paytlar mojaro bo'lganligi, keyinchalik o'sha bu odamdan pulini ololmagan odamlar uni o'sha qiynab, bo'g'ib o'ldirishgani ma'lum bo'ldi. Shundayin endi rahmatli o'sha Mirzayev hodisasini men hozir birinchi deyishim qiyin, chunki dastlabki yo'q, bu yerda Mirzayevning hodisasi bilan bog'liq men ko'targan mavzu hali bittani ichida ikkita deydi-ku. O'sha bittani ichida ikkitani bittasini aytayapman. Bunday masalalarga matbuotni yondashuv to'g'risida gaplashmoqchi bo'lyapman-da siz bilan. Va agar chindan ham Bosh prokuratura matbuot xizmati shunday xabar bergan bo'lsa nashrlarga, nashrlar bu xabarni Bosh prokuratura matbuot xizmati tasdiqladi deb beryapti, demak, o'sha Bosh prokuratura shu tahlilda aytgan, shu qanchalik to'g'ri degan masalani qo'yyapman.
İki tane içinde, bir tane içinde iki tane, ikincisini başka, bu savaldan keyin bir hemen. Endi o'sha Lenin rasmini qozoqlar chizsa, Lenin qozoqqa o'xshab qolar ekanda. Masalan, o'sha bosh prokuratura matbuot xizmati prokurorga o'xshab qoladi. Prokuror tili bilan gapiradi, chunki unga keladigan materiallar, unga beriladigan topshiriqlar hammasini ruhiyati o'sha prokuraturaning ruhiyati. Shuning uchun bu yerda juda sovuq va haligi izohlarga muhtoj va haligi jurnalistik ehtiyotkorlik, jurnalistik mahoratdan ko'ra sovuq bir prokuraturani o'sha tili ko'rinib turibdi. Ya'ni o'sha matbuot xizmatiga menimcha tegishli boshqarma shunaqa tarzda yozib bergan va o'sha matbuot xizmati buni e'lon qilyapti. Endi hali siz hali Debovodnom deyapsiz, shuna xuddi shundayin endi ikkinchi savolingizdan keyin balki aniqlashar. Birinchisi o'sha savol bo'yicha meni fikrim shu. Masalan, aytaylik, Ichki ishlar vazirligini matbuot xizmatiga qarang, xuddi militsiyaga o'xshaydi. To'g'ri, kasb nuqtai nazardan militsiya, lekin uni tili, uni masalan jargon uslubi, masalalarga yondashuvi ham xuddi o'sha haligi Ichki ishlar vazirligining nimasini ifodalaydi. Bu yerda meni o'ylantirganiki, endi Andijondagi eng boy yigitni ishlayapti va biznes bilan bog'liq bo'lishi mumkin, mulki bilan bog'liq bo'lishi mumkin va bunday xabarlar tergovni agar bo'ladigan bo'lsa, boshqa bir noto'g'ri yo'nalishga olib ketib qolishi mumkin va o'sha tergov deyotganim nimaga bosqichga yetmay ham qolishi mumkin degan bir tashvish xolos. Xo'p, endi o'sha bittani ichida ikkita deganim ikkinchi tomoni. Keyingi paytlarda o'z joniga qasd qilish holatlari to'g'risida xabarlar ko'p. Shunday holatlar ko'pmi yoki xabar berish kanallari ko'payganini oqibatimi bu? Mana siz o'zingiz yaqinda boshqa bir voqea to'g'risida yozdingiz, bir ikki hafta oldin. Bu voqeani eng qiziq, eng xarakterli jihati shundaki, voqea Oliy sud majlisida bo'lgan. O'z joniga qasd qilishga urinish. Yo, noto'g'ri tushunyapman, eslayapmanmi siz bergan xabarni? Facebookda yozdingiz-ku. Juda ham to'g'ri eslayapsiz. Bu juda ham to'g'ri aytyapsiz, chunki birinchi bu Ozodlik radiosida chop qilingan o'tgan yili bu hodisa, ya'ni men voqealarni azgina xronologiyasini aytib bermasam, masalan, tomoshabin tushunmay qolishi mumkin. Agrobank degan bir bank bor, shuni bir Qashqadaryo viloyati boshqarmasidagi yuristi Laziz Sharipov ishdan bo'shatilgan, nohaq ishdan bo'shatilgan. Ishdan bo'shatish hodisasi qanaqa? Ya'ni bu yigitni oldiga o'sha kredit ololmayotgan bir mijoz kelyapti. Mijoz kreditimni ber deb talab qilyapti. Bu yigit aytyaptiki, ayb bizda emas, buni deyapti, tepa to'sib turibdi, ya'ni Agrobank to'sib turibdi deb Agrobankni xodimiga ishonmasang, mana u oldingda gaplashaman deb ikkalasi gaplashyapti. Gromka deydi, haligi ovoz kuchaytirishga qo'yib, ochib qo'yib gaplashyapti. Endi u yoqda aytyaptiki, nima yo'q, unga o'sha kredit yo'q. Unaqa edi, bunaqa edi deyapti. Endi buni o'sha shikoyatchi yoniga yashirin ravishda diktofon solib borgan ekan, uni yozib olyapti deb, mana O'zbekiston banklari deb buni ijtimoiy tarmoqqa chiqarib yuboryapti. Endi bular Agrobank rahbariyati kimdan alam olishini bilmaydida, o'sha Laz Sharipga sen bizni o'sha korporativ etikalarimizni buzding, ya'ni biz sirimizni oshkor qilding, biz sharmanda qilding deb uni ishdan bo'shatishadi. Bu yigit o'zi yurist bo'lganligi uchun darrov sudga beradi, sudlar buni tiklaydi. Keyin o'sha bular Oliy sud bilan gaplashishadi, bank Oliy sud haligi tiklash haqidagi qarorni bekor qiladi. Keyin bu yigit prokuraturaga yozadi, prokuror protest keltirib buni huquqlarini himoya qiladi. O'rtadan 2 yil o'tdi, 2 yil davomida bu yigit juda sarson sargardon bo'lgan. Ish oxirgi o'sha instansiya sudiga, ya'ni kassatsiya instansiya sudiga, takroriy kassatsiya instansiya sudiga kelgandan keyin u menga murojaat qildi. Biz birga bordik o'sha Oliy sud kassatsiya o'sha sudlov hay'atining majlisiga. 5ta sudya o'tiribdi. Bu yoqda Agrobankni xodimlari o'tirishibdi. Endi bu yerda juda korrupsion faktorlar nihoyatda ko'p. Keyin to'g'ridan-to'g'ri aytyapti, men deydi o'sha sudya aytyapti, sizlarga o'tgan gal kelishishga deyapti, nima beruvdim? Muddat beruvdim, nega kelishmadinglar deyapti. Shunaqa desa, bank aytyapti, bizga taklif qilgan ish bu odamga yoqmayapti deyapti.
Keyin bu aytayaptiki, menga boshqa ish kerak emas, men o'zimni lavozimga tiklanib xohlayman. Chunki 2 yildan beri men kurashib yuribman. Bu prinsipial masala. Men shuni orqasidan juda ko'p narsa yo'qotdim deb gapiryapti. Sen deyapti, xarakteringni to'g'rilamaydigan bo'lsang, hech joyda ishlamaysan degandan keyin sud hukmini haligi nima deydi? Sud qarorini kuchda qoldirgandan keyin bu yigit birdaniga qo'l haligi nima sumkasidan nima oldi? Bir baklashga benzin oldida üstüye koyup özünü yakaman deyip başladı. Şimdi sudyalar korkup gitti. Şimdi iki de sudya ayol kişiyken ular birinci nöbette korkup gitti. Ki Milli Gvardiya çakırıştı. Ben şimdi yanında oturdum, koluna yapıştım. Koyayım mı nakan inerselerini deyip koldan alıp bu hadisenin toktatçı hareket kıldım. Lekin uyu git şu işi kımakçıydı. Kımakçıydı. Çünkü ben düşünemem. Çünkü mesela adam yıllar boyu işiden ajralib, qonunsizlik bilan yürüp bir tomon uni haq desa, ikkinchi tomon aliga nima deydi, zo'ravonlik ko'rsatib yoki aliga noxolik ko'rsatib, bir aliga korrupsion aliga manfaatlarni himoya qilishga, masalan, oliy sudda idora shunaqa qiladigan bo'lsa, albatta ko'p odamlarni masalan nimasiga tegadi, aliga nima deydi? O'zbekistonda men qarayinda, meni hayron qoldirgan yana bitta jihati bor, kichkinagina bir detalda O'zbekistonda har qanday bir o'rtachadan kattaroq binolarga kirishda milisalar turardi shekilli-yu, tekshirib. Yo, unday emas. Yo, endi benzin bo'lsa choy binosiga qanday qilib benzin ko'tarib kirgan? Yo, baklashkaga benzin olib kirsangiz, u choyga o'xshaydi-da, masalan, ko'rsiz hozir. Masalan, uni har bitta baklashkani ochib hidlab o'tirmaydi-ku endi, o'sha Milliy gvardiya ham bu choy deb olib kirgan. Lekin maqsad shunaqa bo'lgan. Endi men demoqchimanki, odamlarda yillar o'tib biron haligi idora bilan tortishayotgan bo'lsa prinsipial masalaga aylanadi. Hozir men bitta nima deydi hodisani aytadigan bo'lsam, siz yoqa ushlashingiz mumkin. Qaysi kuni menga 1981-yilda vodiy viloyatlarining tumanlaridan birini xalq ta'limi mudiri ishdan bo'shatilgan ekan, o'shandan beri yozar ekan, o'sha odam keldi. 81-yil, tasavvur qiling. Hayotini mazmuniga aylanib qoldi-da. Hayotini mazmuniga aylanib qoldi. Yana bir odam keldi. Bu 92-yildan beri madaniyatini ustidan yozadi, rahbariyatini ustidan yozadi. 92-yil O'zbekiston o'sha mustaqil bo'lgan dastlabki yillardan beri. Endi masalan, siz hammamiz odammiz, o'sha 1 yil, 2 yil, 5 yil davomida odamda hayotiy masalasiga aylanadi. Mana shu Laziz Sharipovga ham bu hayotiy masalaga aylangan, lekin shundoq ko'rinib turgan narsa, ya'ni mana masalan sizga voqeani aytib beryapman, siz hatto yurist bo'lmasangiz ham shuni bilib turibsiz. Ya'ni masalan, o'sha bankni sirini sotganligi uchun, oshkor qilib qo'yganligi uchun o'sha bankni boshqaruvchisini g'azabiga duchor bo'lgan. Ana endi buni himoya qiladigan sud yo'q, hatto prokuror protest keltirsa ham bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqova uni manfaatlarini himoya qilib sudga ariza kiritgan, protest kiritgan, lekin oliy sud uni ham qanoatlantirmadi. Xuddi shunday. Endi siz hali savolingizga qaytadigan bo'lsak, shikoyatlar ko'payganmi yoki o'sha nima deydi, o'z joniga qasd qilish holatlari ko'payganmi yoki bunday holatlar haqida xabar beradigan kanallar ko'paygani uchun xabar ko'payib ketib, shunaqa vahimali ko'rinyaptimi? Statistika masalasi. Ikkalasi ham to'g'ri. Birinchidan o'sha nima deydi, matbuot ming erkin bo'lgan bilan shunaqangi hodisalar bo'lmasa, u osmondan olib yozolmaydi. Yoki bo'lmasa men bu xabarni o'z ko'zim bilan ko'rmasam, shunga guvoh bo'lmasam, agar shuni yozadigan bo'lsam ijtimoiy tarmoqda oliy sudan meni bir nima qilib qo'yishi mumkin. Ikkinchidan, matbuot ham erkinlashgan. Ilgari ham masalan bunaqangi hodisalar bo'lardi. Masalan, matbuot erkin bo'lmagan o'sha shartli ravishda Kamoliddin aka aytadiku, haligi birinchi ma'muriyat davri deydi. O'sha birinchi ma'muriyat davrida ham bunaqangi narsalar bor edi. O'ziga joniga qasd qilish holatlari ham bor edi. Esingizda bo'lsa, Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida hatto bittasi o'ziga o't qo'yib yubordi. Bu narsa tarmoqlarda tarqab juda ko'p. Ya'ni bu borada asrlar davomida bo'lib kelgan gap bu yerda ko'payyaptimi, ozayyaptimi degan masala. Ko'payish holati ham kuzatilyapti. Bir o'tgan yili Adliya vazirligini qabulxonasida ham xuddi shunaqangi holat bo'lgan. Endi keyin u bir yaxshilik bilan barham topdi, biz aralashdik, o'sha shikoyatchilarni tinchlantirishga harakat qildik. Shunday holatlar bo'ladi, chunki odamlar haqiqatdan masalan davlat hokimiyati idoralaridan, hukumatdan bir o'ziga yarasha javob ola olmaydigan bo'lsa shunaqa. Shuning uchun menimcha prezident Mirziyoyevni har ikkita gapidan bittasi o'sha xalqni rozi qilish, xalqni rozi qilish degan narsa bo'lsa kerak deb o'ylayman o'zimcha. Xo'p, Abdurahmon,
Şu günü yanıp durgen, tutup durgen yine bir de mevzuyu. Belki o şey tütününü bastırgen bir yangilik, maktab forması meselesi. Haberiz buldu mu? Safarda yürüp bu belki ilgame koyandırsız, görme koyandırsız. Maktab forması mecburi emas hazırca. Her halde bu yıldan başlayıp, mesela bu yılça mecburi emas dedi, diye bayanat verdi Halk Ta'limi Vaziri. Haberiz buldu mu bundan? Xabarim bor chunki biz chet elda yurganimiz bilan hamkasblarimiz bilan faqat o'sha O'zbekistondagi voqealarni muhokama qilamiz chunki yurda. Men faqat bir narsani tushunmaymanda, faqat bir narsani tushunmayapman. Qarang. Hukumatning qarori bilan yangi o'quv yilidan maktab formasi majburiy deyilgan hukumat qarorida. O'sha qarorni ta'minlash uchun mamlakatdagi 500'den artık fabrika ve sexlar 6,5 milyon toplam 6,5 milyon komplekt forma tiketuvdi. Endi unga ketgan materialni ayting, unga ketgan ish vaqtini ayting, unga ketgan resurslarni ayting. Ular hammasi shuni bu yil sotamiz, shundan foyda ko'ramiz degan. Hukumat gapidan qaytdi. Nima bo'ladi endi? Uni zararini kim to'laydi endi? Meni shu tomon o'ylantiryapti-da. O oldin hisob kitobini qilmaydimi? Keyin o'shanga qarab qaror qabul qilmaydimi? Nima bu aytavurish, qaytavurish bo'laveradimi shunaqa? Endi boya men sizga bitta haligi Anvar Jabborovni o'limi deb gapirib ketdim. Bu iş qanaqa bo'lgan? Bu iş o'sha nima deydi bir vazir xalq ta'limi vaziri bo'lgan Jo'rayev degan odam keyinchalik mana qamalib ketdi Samarqand viloyati hokimligi paytida. O'sha maktab partalari zakaz qilgan. Ya'ni xuddi shunaqa forma zakaz qilganday o'sha tegishli korrupsion halqalar orqali bitta firmaga juda katta miqdorda o'sha maktab partalari, maktab o'sha jihozlari talab qilgan, buyurtma qilgan. Bu sex kattagina kredit olib, buni ishlab chiqarib qo'ygandan keyin o'sha vazir lafzidan qaytgan. Hozir u odam qamoqda, Jo'rayev degan odam. Endi xuddi shunaqangi hodisa. Keyin ular o'sha Anvar Jabborov o'rtada turgan odamni o'ldirgan, mana hozir qamoqda o'tirib. Xuddi shunday hodisa. Aytganday, masalan, bu yerda juda katta tadbirkorlar ilgaridan bu sxemani bilishgan. Meni fikrim bo'yicha, ya'ni o'sha maktab formasi joriy qilamiz degan lobbini ko'taruvchilarning tagida tadbirkorlar ham bor. Bu yerda ozgina korrupsion nimalar ham hal qilingan. Ikkinchidan ular mana kuyib qoldi hozir. Haqiqatan aytganingizdek, biz o'sha siz taniydigan hamma hukumatchilari Bishkekda edik. Biz shuni muhokama qildik o'tganda. Endi kuyib qolmasa ham endi yotadida o'sha tovar 6,5 million komplekt kiyim yotadi omborlarda, sotilmaydi. U sotilmasa, uni tikkan tikuvchilar bor, yana o'sha o'zbekistonliklar. Ularga oylik bermay qo'yishim mumkin shu bahona bilan. Bilyapsizmi? Juda to'g'ri e'tirozlar qilyapsiz, lekin masalaning ikkinchi tomoni ham bor. Endi bu forma bekor qilindi degani uni hech kim sotib olmaydi degani emas. Men o'zim doim formani tarafdori bo'lganman. Shuning uchun mana masalan maktab o'sha boshlanishi bilan shu formalardan bolalarimga sotib olib bermoqchiman. Nima uchun? Chunki men shuni xohlayman, maktab formalari bir xil bo'lishini xohlayman. Meni fikrimdagi odamlar ham O'zbekistonda ancha-muncha bor. Shuning uchun siz o'ylaganchalik darajada yoki men gapirayotganchalik darajada masalan tadbirkorlar masalan uni xususiy bozorlarga chiqaradi, boshqa qiladi, ish qilib zararlarni minimallashtirishga harakat qiladi. Lekin siz aytganingizdek masalan buni shu ahvolga kelgan bo'lsa, bu albatta juda yomon. Bu birinchidan, ikkinchidan masalan 2005 yildan boshlab formalar boshlanadi. Biz hozirgacha nima turaylik deyish, bu g'irt endi bu siyosiy jihatdan ham biraligi nima deydi, mafkaraviy jihatdan ham juda bir nima deydi, kelishib bo'lmaydigan narsa. Chunki nima uchun 25 yilda bo'ladigan narsa hozir bo'lmasligi kerak? Nima uchun masalan jamoatchilikda ozgina qarshiligiga yoki bosimiga haligi prezident yoki bo'lmasa vazirlar, boshqalar nima qilish kerak? Chidamsiz bo'lib hamma narsani oxiriga tashlash kerak yoki ertaga referendum o'tkazishmoqchi-ku.
referendum o'tkazishmoqchi-ku, balki shuning uchun aholini g'ashiga tegmay turaylik deyishayotgandir konstitutsiya bo'yicha. Ozod Nazar bu Abdurahmon Tashanov bilan gaplashyapmiz. Abdurahmon anavi bloger Abror Muxtarali bilan bog'liq bir savolim bor, uni suhbatni oxiriga qoldiraman. Balki o'zingiz fikringizni bildirarsiz. Shu kunlarda yana bir mavzui. Yoshlar agentligi chiqargan jadidlar to'plamini ko'rdingizmi, o'qidingizmi? Alisher birinchilardan bo'lib menga yuborgan edi. Kitobni yuborgan edi, men oldim. Avvalo masalan, mayli endi kitobni mazmun mundarijasi, boshqasi, xo'p, keyingi masaladir, lekin masalan o'sha yoshlar agentligini jamiki o'zlari ziyoli deb hisoblagan odamlarga yuborishayotgani, keyin siz o'sha Ozod Nazarda o'tgan gal hali qandaydir askiya payroq qilganinglar hammasidan xabarim bor. Albatta, masalan, O'zbekiston sharoitini inobatga olganda, O'zbekistondagi vaziyatni inobatga olganda har xil o'sha lafzdan qaytishu, boshqayu islohotlaru chala-chulpa bo'layotgan paytda, masalan, yoshlar agentligini bunaqangaligi nima deydi, tashabbus bilan chiqib kitoblar tarqatishi o'sha yaxshi maqsad bor ekanligini ko'rsatadi. Albatta, boya aytganimdek, kitobni mazmun mundarijasida kamchiliklar bo'lishi mumkin, chunki yoshlar agentligi to'liq mutaxassislarga ega deb o'ylamayman va albatta bu tahrizlarda ko'rinadi. Men o'zim endi bir tahriz darajasida biror narsa yozish qobiliyatiga ega emasman. Men oddiy huquqshunos va jurnalistman. Adabiyotshunoslarimiz yoki bo'lmasa o'sha manbashunoslarimiz, tarixshunoslarimiz bu bo'yicha o'zlarini nimalarini bildiradi. Lekin ikkinchi tomoni bizda o'sha ijtimoiy tarmog'imiz qanaqadir jizzaki ham bo'lib qoldi. Masalan, birdaniga sovg'a olgan odamlarni bir qismini haligi nima deydi, poraxo'rlikda ayblab, ikkinchi qismi menga tegmadi, uchinchi qismi rahmat deyish. Xullas, Abdurahmonda, Abdurahmon, hozir siz mana aytdingiz, Ozod Nazarda Jamshid bilan aksiya qildinglar dedingiz, aksiya qilganimiz yo'q. Biz shunchaki suhbatlashdik. Qayerdan oldingiz unaqa aksiya qildinglar degan gapni? Jamshid aytdiki, kitobni blogerlarga bepul tarqatilishi bu soft power, o'sha inglizcha yumshoq so'zidan, yumshoq pora dedi, ularni ro'yishlikka o'rgatish vositasi dedi. Xolos. Shu gapdan keyin birdan tarmoqda bir hali shu gapgacha hamma maqtanayotgan bo'lsa, bu gapdan keyin bahslar paydo bo'lib qoldi. Bahslarga, muhokamalarga sabab bo'ldi bu gap. Ba'zilar vosita muhim emas, muhimi natija. Yoshlarimiz jadidlar to'g'risida qancha ko'p bilsa, shuncha yaxshi desa, boshqalar bunday vositalar bilan jadidchilik g'oyalari emas, balki jadidlarning nomidan foydalanib, shu kun uchun qulay, shu kun uchun kerakli deb hisoblangan qarashlar targ'ib qilinmoqda degan fikrlarni aytishni boshladi. Jadidlarni jonsiz haykalga aylantirib qo'yishyapti degan fikrni aytishni boshlashdi. Siz birinchi fikr tarafdorisiz demak, ya? Yo'q, men hech kim tarafdor emasman. O'zi jamiyat shunaqangi xilma-xillik bilan rivojlanadi, lekin har holda, masalan, agar bugun kitob pora bo'lsa, qaniydi o'sha hukumatimizga ham shu poralardan biz ham bersak, yoki hukumat bizga pora bersa, kitob agar pora bo'lsa, endi to'g'ri, endi masalan, agar masalan rivojlantirib, uni bir global nuqtai nazardan qarasangiz, unga biznesni aralashtirsangiz, xuddi siz aytayotgan narsa kelib chiqishi mumkin. Ro'yishlik, boshqa, lekin albatta bu normal. Masalan, men birinchidan o'sha siz bilan nimani bahslashgan joyini Jamshid Muslimov nima deydi, bahslashgan joyini olib tarmoqqa qo'yishgan ekan, buni o'qib birinchidan rosa maza qilib kuldim, chunki bu juda ham kreativ yondashuv bo'ldi. Lekin ikkinchi tomondan, yoshlar agentligini bu ishini kim nima deyishdan qat'iy nazar men qo'llab-quvvatlayman, chunki shu bahonada baribir, masalan, haykalga aylantirib qo'yadimi, boshqami, jadidlarni tilga olinishi, ularni nima deydi, ma'lum darajada g'oyalarini masalan o'rtaga chiqishi bu juda ham yaxshi narsa. Men baraqlab ko'rganim yo'q, men nazarimda sho'rvasini sho'rvasi bo'lib qolgan deydi. O'sha sho'rvani o'zini ham berish to'g'risida bir loyihalar amalga oshirilsa yaxshi bo'lardi. Beradi O'ktam aka, xudo xohlasa, endi sho'rva bergan bo'lsa qoshig'ini beradi, go'shtini beradi, ishqilib. Bu yaxshi maqsad.
va to'g'ri yo'ldagi qadam deb o'ylayman. Xo'p, Abdurahmon, mana endi suhbatimiz boshidagi gap. Boshidagi yana bitta gap, suhbat boshida ikkita gap aytganman. Kecha siz musulmonlar Müslümanlar idarası masul xadimi Abror Muhtarali atrofida bo'layotgan mojarolarga to'xtalish payti keldi. Xabarim bor o'sha mojarolardan. Xabarsiz qolish mumkinmas darajada ko'p gap bo'lyapti bu haqda. Men hatto ba'zida ko'nglim behuzur bo'lgani issiqdanmi yo shu bemaza gaplardanmi deb o'ylab qolyapman Abdurahmon. Shuning uchun Ozod Nazarni bu gaplardan ozod qilaylik. O'sha mojaro tafsilotlaridan Biroq bittagina savolim bor. Mayli, huquq tartibot organlari Abror Muhtaralining bayonotlari va harakatlarida huquq buzarlik yoki jinoyat alomati ko'rmayotgan bo'lsin. Biroq bu yigit O'zbekiston musulmonlar idorasining mas'ul mulozimi. Yangi O'zbekiston gazetasi o'tgan yil avgustida O'zbekiston musulmonlari idorasida Yangi tashkil etilgan Qur'on tajvidini o'rgatish bo'limi mudiri o'rinbosari vazifasiga Abror Abdazimov tayinlangani to'g'risida xabar qilgan edi. Yangi O'zbekiston gazetasi Abror Abdazimovni O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi faxriy doktori, taniqli bloger deb ta'riflagan. Shundan kelib chiqib savol. Nega Musulmonlar idorasi o'z mulozimi atrofida bo'layotgan davomli mojaroga hech bir shaklda munosabat bildirmayapti. Endi buni musulmonlar idorasiga berishim kerak. Ilojini qilsam berarman, lekin siz nima deb o'ylaysiz bir o'zbekistonlik sifatida? Men bir oddiy fuqaro insonlar himoyasi sifatida va shu ishlarni endi xabardor odam sifatida bitta narsani aytishim mumkin. O'zbekiston musulmonlari idorasini ta'siri, vakolati va boshqa narsalardan allaqachon bu o'sha masala chiqib ketgan deb o'ylayman. Abror Muhtar Ali masalasi bu birinchidan, ikkinchidan keyingi paytlarda men endi buni to'g'ri yoki noto'g'riligini bilmayman. Hatto u yerda ishlamayapti degan gaplar ham bor. Va eng muhimi bu yerda o'sha masalan O'zbekistonni o'sha huquq-muhofaza qilish idoralari masalan abonchilardan foydalandi vaqtida masalan siyosiy faollarga qarshi yoki bo'lmasa haligi bir har xil toifadagi nimalardan foydalandi yoki o'sha terrorizmga qarshi kurash, narkotik trafikka qarshi kurash boshqalarda milisalarning o'zini bir uslublari bor, ya'ni fohishalardan foydalanishadi, ularning agentlari bo'lishadi. Xuddi shu doiradagi odam deb o'ylayman buni. Chunki shu paytgacha chora ko'rilishi kerak edi. Mana hatto kecha matbuotda o'qib qoldim, uni o'sha bir haligi qo'lidagi fuqaroning ota-onasini hatto Senat raisi Tanzila Norboyeva qabul qildi degan xabarni o'qidim. Bundan tashqari bu mojaro rasmiy saytlarga chiqyapti, xalqaro darajaga chiqyapti. Hatto biz kecha men hali aytdim-ku, bir seminarda bo'ldik deb hatto Birlashgan Millatlar Tashkilotini diniy o'sha erkinliklar bo'yicha maxsus ma'ruzachi o'tkazgan hatto anjumanda ham mana shu masala tilga olindi. Haligi O'zbekiston hukumati qachon bu masalaga chora ko'radi? Qachon bu masala bo'yicha biror narsa deydi? Men nafaqat o'sha musulmonlar idorasini aytayapman, balki huquq-muhofaza qilish idoralari nimadir deydimi? Men juda boshim qotgan, xuddi siz hayron bo'lgani kabi men ham juda hayronman. Bu birinchidan. Ikkinchidan endi shunaqangi darajada axloqsizliklar, shunaqangi darajada jamiyat orqaga tortadigan illatlar bo'ladi, lekin ularni konkret jazolash qiyin. Misolda masalan, haligi nima deydi? O'sha jinoyat protsessual yoki fuqarolik protsessual qonunchiligida haligi nima deydi? Fakt bilan, ya'ni fakt ustida degan haligi iboralar bor. Shunaqangi fakt ustida biror narsada qo'lga tushmasa yoki bo'lmasa nima bo'lmaydigan bo'lsa haligi bironta bir qo'lga tushadigan harakat yo'q, buzarlik sodir qilmaydigan bo'lsa, bu axloqsizliklar, bu ommaviy haligi nimalar davom etaveradi va bu juda yomon hodisa bilan tugaydi. Chunki meni u oldimga huquq-muhofaza tashkilotini rahbar sifatida aytaman. Hozir endi ismi sharifini aytib qo'ymayman, aytib o'tirmayman. Uni o'ldiraman degan bir pichoq ko'tarib kelgan bir yigit keldi. Yoshi 20lar atrofida. Men shuni haligi qilmoqchiman. Shunaqa men aytdim, yo'q yigit, bunaqa shashingizda qayting. Tushuntirdim, bir soatcha gaplashdim,
agar huquq muhofaza idoralari shuni mendan so'rasa, mana efir orqali aytyapman, men bu hodisani aytib beraman, bu bo'yicha ko'rsatma berishga ham tayyorman. Xuddi shunaqangi bir hodisa bo'ldi. Va boshqa yana bir necha shaxslar murojaat qilgan, men inson huquqlari himoyachisi bo'lganligim uchun inson huquqlari masalasi davlat bilan fuqaro o'rtasidagi vujudga keladigan o'sha masalalar, fuqarolar bilan fuqarolar o'rtasidagi vujudga keladigan masalalar bu bevosita o'sha davlat hokimiyati idoralari yoki huquq muhofaza qilish idoralarini bevosita vakolatiga kiradigan ishlar, ya'ni inson huquqlari tashkilotlarining vakolatiga kirmaydi. Shuning uchun men fuqarolarga aytganman, mayli shikoyatinglarni registratsiya qilamiz, ro'yxatga olamiz, tegishli davlat idoralariga yuboramiz deganman. Mana shu aynan siz nomini tilga olayotgan ulamo haqida va xuddi shunaqangi bo'lgan. Endi bilmadim bu shikoyat arizalarga boshqalarga huquq muhofaza qilish idoralari qanaqa javob beradi, lekin taxminim bo'yicha agar bular yaqin o'rtada katta bir ishga yoki bo'lmasa bir juda katta bir ijtimoiy voqea bo'lmaguncha javob bermoqchi emas. Endi qarangda, o'zi o'sha Abror Abduazimov degan personaj shaxsan menga 100 yilda kerak emas, 100 yilda qiziq emas. Lekin u kishi bilan bog'liq, u kishining atrofida kechayotgan mojarolar katta bir ijtimoiy voqeaga aylandiki va bas u musulmonlar idorasining mulozimi ekan, nega bu idora munosabat bildirmayapti degan savol meni qiziqtiryapti va bu savolni jamiyat, jamoatchilik javobini bilishi kerak deb hisobladim va shuning uchun sizga bu savolni berdim. Abdurahmon Rahmat, Inson huquqlari ezgulik jamiyati raisi jurnalist Abdurahmon Tashanov Ozod Nazar mehmoni bo'ldi. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.